salom daqshat armiyasi konor makgregor nima sababdan ufc debyutant jangchilarga kam pul to'lash haqida gapirib berdi ufc bu muhim joyi ufc kelish bu juda ham zo'r va bu muzokaralarning bir turi ya'ni bu lar ishlatadigan ular startda siz boringizdan ko'ra kamroq pulga baholaydilar sizni chunki shu vaqtning o'zida boshqa joyda siz ko'p pul olishingiz mumkin edi ammo brend ufc narxi bor va bu narsa katta farq qiladi bu man uchun qanday ishlaganini qarang bu mani katta arenalarga olib chiqdi va ma katta muvaffaqiyatga erishdim deb aytib o'tdi konor magregor endi do'stlar konor makgregordegi jangchilar juda ham kam tug'iladi lekin rostdan ham bu narsa haqiqat chunki agar o'sha debyutant jangchilar o'zini ko'rsatsa keyinchalik ular haqiqatdan ham dunyo mashhurligiga erishlari mumkin bu haqida do'stlar nima deb o'ylaysiz konr gaplarga qo'shilasizmi yoki yo'q do'stlar bundan qiziqarli xabarlar haqida hozir gaplashamiz mingta dahshat laykdan keyin yana video chiqaraman albatta layk bosing yangi bo'sanglar kanalimizga obuna bo'linglar maqsadimiz besh yuz mingta bunachi va bunga juda ham oz qoldi aleksandr volkov murabbiy tayas kyashko ular pavlovich bilan jang qabul qildilarmi yo'qmi gapirib berdi sergey sivilgan bilan fransiyada jang qilish kerak edi bizda almeda bilan jangga shartnoma tuzilgan edi hozir sergey bilan jang tasdiqlovchi qog'ozlarni kutmoqdamiz sergeyev bilan jang qiziqmi bu yuz foiz qiziq bo'ladi chetdagi auditoriya uchun ham rossiya uchun ham bolalar kamarga jang qilganlarida manga bu yoqardi ammo bizda hozir boshqa fikrlash ufcda bo'lsa boshqa va ularga katta jang kerak buni tushunmoqdamisiz man bilaman bu agar bolalar jang qilishi kerak bo'lsa hech kim orqaga bermaydi yaxshi zo'r jang bo'ladi ertami kechmi bu narsa bo'lishini bilar edik deb aytib o'tdi murabbiy do'stlar boshda ikki jamoa ham bunga rozi bo'lmayotgan edi lekin oxir oqibat bu narsaga rozi bo'lishgan ekan chunki ufc bu haqida ancha gapirgan va yaxshigina pullar taklif qilgan bo'lsa kerak bu haqida nima deb o'ylaysiz do'stlar esingizda bo'lsa o'tgan turnirda barmoq bilan ko'zga tiqish juda ham ko'p bo'ldi asosan vaydman uch marta raqibini ko'ziga barmog'ini tiqdi va jomagarti bunga fikr bildirdi ya'ni afsonaviy referi uni fikri juda ham muhim bu borada vaydman barmoqlarini vilkadek qo'yganda referi bunga reaksiya bildirishi kerak edi siz new jersida bo'lishingiz farqi yo'q ha albatta bu yerda mahalliy yulduz vaydman to'g'risini aytaman vaydman bu jangda g'olib bo'lishni xohlagan edim ammo bunday yo'l bilan emas referi uni ko'ziga barmoq bilan tiqishni ko'rmadi ha tushunarli jang to'xtatilishi kerak edi ammo jangdan keyin bu folni ko'rdilar ammo bir narsaga e'tibor berishimiz kerak vayd birinchi ikkinchi raundni yutar edi uchinchi raundda ham boshni yutar edi shu sababdan unga texnik g'alaba deb aytsak ham bo'ladi ya'ni baribir ham u g'olib bo'lgan bo'lardi deb didi jon makarti chimay va iteker jangi rasman bo'lgandi josh tompson bunga fikr bildirdi birinchi ikkinchi raund chimay foydasiga bo'ladi deb oylayman ammo start witkerda imkoniyat <imitation> bo'ladi tez va agressiv jang qiladi u sovqonlik bilan raqiblarga tashlanadi vu muxlislar uchun bu zo'r variant manga ham bu narsa yoqadi manga hamzadni jangni ko'rish juda ham yoqadi unda o'zgacha narsa bor odamlar buni yaxshi ko'radilar uni agressivligi o'zini qanday tutishi va qanday gapirishi odamlarga yoqadi bu juda ham zavqli joroganni bu janga fikri uitiga chimayevga qarshi saudiya arabistonida bu yovvoyi kart bo'ladi juda ham zo'r jang real jang bu hamzod uchun real jang chunki itik katta bola u katta o'rta vazn sobiq chempion ikkisi bo'lsa yarim o'rta vazndan boshlaganlar ikkisiga ham vazn qilish qiyin bo'lgan bu haqiqiy o'rta vaznlar jangi bo'ladi ular Hamzatga usmunni berdilar va usminda bu jangga tayyorlanishga vaqt yo'q edi unda 10 kun bored va bu yetarli emas edi albatta yaxshiroq formada bo'lishi mumkin edi ammo usminda tiza bilan muammolar bo'lgan shunga ma bilmayman usmanga qancha ko'proq vaqt kerak edi u 3 raunda g'olib bo'layotga ya'ni usman agar bu besh raund bo'lganda biz boshqa jang ko'rgan bo'lardik kamaru chempion darajasidagi jangchi u hamma vaqtning eng zo'r yarim o'rta vazni ammo unda hamzad bilan jangga tayyorlanishga vaqt bo'lmagandi endi bizda hamzatni katta bolaga qarshi jangni ko'rish imkoniyatimiz bor ya'ni sobiq chempion juda ham zo'r jangchi va tayyorgarlikda ikkisiga ham juda ham ko'p vaqt bor deb aytib o'tdi jo rogan daniel karme ham bu narsaga fikr bildirdi bu jang ikkita narsa haqida gapiradi birinchisi bu saudiya arabistonida jang qiladilar ya'ni kim titul jangini oladi bu eng aniq narsa ikkinchisi bo'lsa keyingi jang o'rta vazn titul jangi aniq izrael bilan jang qiladilar va ufc bu narsani bilardilar agar bilmaganlarida bu jangni tashkil qilmas edilar chunki bulardan kimdir bo'sh bo'lishi kerak edi bilmadim sho bu yerda qanday vaziyatda ammo chimay va iker jangi uni chetga surmoqda deb aytib o'tdi daniel karme do'stlar rostdan ham xuddi shunday driku duplis va izrael desan jangi ma'lum bo'ldi hozir bu haqida gap ham rostdan qandaydir vaziyatda qolib ketmoqda bu narsani ko'rish juda ham achinarli unga jang berishmadi hamzad bo'lsa endlikda witter bilan jang qilmoqda do'stlar bu hamma vaziyat haqida nima deb o'ylaysiz ya'ni bularning fikri va o'zingizni fikringizni pastga yozib qoldiring endilikda bo'lsa asosiy xabar do'tlar desanye va drikus duplisi jangi rasman bo'ldi ular o'n yettinchi avgustda perta avstraliyada jang qiladilar drikus xabar berdi manimcha kimdir uni yana avstraliyada kaltaklashni xohlamoqda man o'ylaymanki afrika qiroli bilan u yerda jang qilmagan bo'lardim hammasi san uchun zo'r bo'ldi deb ayib o'tdi o'tan haftaeslatib o'taman ufc uch yuz besh turnirini e'lon qilgandi ya'ni o'n yettinchi avgustda pertda endi bo'lsa mana main event ham tayyor adesanya izraildsan vadrikus dl jangi bo'ladi lekin avgustda do'stlar juda ham ko'p kutishimiz kerak do'stlar bu jangdan xursand bo'lsangiz bitta dahshat layk bosing qani qancha ekanimizni ko'raiz va bunga o'zingizni fikringizni bildiring bu jangda kim g'olib bo'ladi deb o'ylaysiz aynan shu xabarga ham hamanarni irinani pastda o'qiyman dashat ariyasi prosmotr uchun hammaga rahmat mingta dahshat lak yig'ilishi bilan bugun yana video chiqaraman yangi bo'lsanglar kanalimizga obuna bo'linglar keyingi videoda uchrashguncha xayr